He, man kelishimga Andijonda magazin ochibsiz-da, sarpom qilish uchun. Siz sarpoyingizni qilib bo'ldingiz, to'yingiz ham bo'ldi, Andijonlik ham bo'ldingiz. 2 oy oldin ochganmiz, sizdan oldin ochganmiz. Shiva o'sha lekin. Shiva o'shami? Обзор qilaymi? Qilaylik. Sizni подписчик laringizga. Mana 305 ming тапочка lar rostdan hammi? Bizga yolg'on bo'lmaydi-yu, rostdan 35 ming mashdagi hamma тапочка larimiz. Sifatini ko'ryapsizmi? Oho, gapiryapti-yu bu Hammasi razmerchini. 49 ming gapiryaptimi? Ha, zo'rlari bor. Mana bu yoqda полный 49 minglik отдел imiz. Sizda как раз man bob ekan, ha, bilib olib kelibsiz-da kelinchakligimga. Bilasiz, 69 ming bilasizmi mana shularni Yo'q, hammasi? man bozordan 100 mingga oldim. Yo'q, bozorda nima qilasiz? Nisho'sga keling, mana shu qator ko'rsatib oling-da bitta. Hammasi 69 ming, ishonasizmi? 28 ming mana кроссовка larni ko'ryapsizmi? Havo aylantirib turadi-da. Mabalo bu зима лето konditsionerimi? Ha, nima deyapsiz? Zo'rlari bor bizda mana. Hammasi 78 mana shu qator ham. Eh, sumkalar, jinnilar shu yerda ekan-ku, man izlab yuribman hamma joyda. Ona bola sumkamiz Oho. 99 ming bilasizmi? Chidab bo'lmaydi. Ichida bo'lmaydimi? Mana zo'rlari bor. Arza qarang, kuylaming как раз mos ekan, ha? Buni har xil ranglari ham bor, bilasizmi? Undan tashqari mana shu hamma sumkamiz 79 ming. Qalay narxlar? Zo'r, chidab bo'lmaydi. Bomba. Endi bularni kiyib yugurishga chiqamiz ekanda. Endi siz yugurmaysiz, endi siz supurasiz. Ertalab turib supurasiz, полный Andijonni. Eh, man bo'yimga mos ekanda, baland qilishgan. Ha, 20 santimetrga baland qilib beradi. Oho, yana zo'rlar bor ekan-ku. Yengilarni olib kirganman mana shu qatorda. Hammasi kelinchaklarga mos. Sarpaga, ketishga, tug'ilgan kunga, o'tirishga, xullas hamma narsaga olib kirib qo'yganman. Qarang, shuncha narsa oldim. Endi manzilni ayting obunachilarimga. Manzilimiz Toshkent shaharida ham bor. Hozir Andijon shahar, Yangi bozordan biza Navruz mali shundoq ro'parasida. Nyu do'konimizda. Kelaverasizlar bemalol. Tez kelaverasizlar. Bu yog'iga komillarni o'zlari обзор qiladi. Shuncha narsa oldim, yana chiqyapti narsalar. Ko'p narsa oldilar, lekin bor, kam pul olib keldingiz lekin. Barakallidan, o'sha.